Jizzax. Marhamat akamiz. Assalomu alaykum. Kelayotgan bayramlar bilan mana o'tib keldi. Kirvam keldi, shab mana Samarqandli, Namanganli bolalar bilan o'tiribmiz. Hammani tabriklaymiz. Hamma kim Turkiyada, Rossiyada, qayerda bo'lsa-bo'lsin, boshi omon bo'lsin, shab bayramlar bilan tabriklaymiz. Hammani boshi omon bo'lsin, ota-onasi baxtiga sog' bo'lsin. Dunyoda nima niyat qilgan bo'lsa, hamma niyatiga erishsin. Moshina olaman deganlar moshina olsin, to'y qilaman deganlar to'y qilsin, uylanaman deganlar uylansin. Bravo, bravo. Ayni gapirdi-da. Hamma sovurdagilarni Xudo o'zi asrasin. Gapirmadi bayramingiz bilan. Bayramlaringiz bilan. Otasini oldiga yorqin bo'lib borsin. Yashang. Begala, yangilanma. Studio mana. Amelia dinç olayla bana bayram yavuz kazı oldu. Ertelen yani iş. Kim iş kaldı?